Assalomu alaykum. Darvozamizni yuklab qo'ydi. Xudo xohlasa Toshkentga. Qo'yliq Xonobodga devastaga. Bunisi Ohangarondan 40 kilometrga tepaga. Qoraqo'yinmi degan joyga. Hop, ikkita darvozamiz ham tayyor bo'ldi. Olib ketyapmiz. Kimga shunaqa sifatli ishlagan biz telefon qilasizlar. O'zimiz mashinamiz bor, доставка, установка hammasi mavjud. Assalomu alaykum. Mana darvozamiz Toshkent, Loka, Qoraqo'yin degan joyga доставка qilib olib kelib, berdim. Hop, ikkita uni tepasi Rumiy 5 qalin profil taglari shpilli bo'lgan. Oltida profil. O'zi zo'r zamok, нержавейка ham sifatli, yaxshi нержавейка bo'lgan. Darvozadan umuman taraf yo'q. Umuman taraf yo'q. Suv pechatli bo'lishiga qaramasdan sifati yaxshi. O'rtada ham ko'rgan. Oldi ko'rinishi. O'zimizni mashina borib kelib o'rnatib beramiz.